har bir insonni qo'rasida ikki dona to'rt dona olti dona bo'lsa ham qo'y boqiladi uning uchun nima qilish kerak qanday yem berishim kerak deb o'ylanib o'tirgan aka ukalarimizga mana shu videoda yuborib qo'yasizlar assalomu alaykum assalomu alaykum aslbek uz kanali ashaddiy obunachilari barchangizga kun xayrli bo'lsin deya do'stlar hozirda biz sizlarga to'rt oylik qo'zilarni olti oyda emas to'rt oyda semirtirish sirini sizlarni e'tiborlaringga havola etamiz mana shu video davomida mana shu qo'ylarimizni tez semirish uchun ya'ni tezroq rivojlanishi uchun daromadni ikki uch barobarga oshirish uchun nimalarga e'tibor berish kerak shular haqida sizlarga batafsil va to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz va albatta sizlardan bir donagina layk bosib kanalimizga obuna bo'lib chorvador akalarimizga mana shunday qo'zilarni boqib ishqivozchilikka boqaman degan aka ukalarimizga yuborib qo'yishni unutmaylar azizlar bo'lmasam ekran qarshisiga yaxshilab joylashib oling biz video syomkamizni boshladik Xo'p, hurmatli obunachilar ko'rib turganlaringzdek biz videolarimizni boshladik ya'ni sizlarga e, 4 oylik qo'zilarni 6 oyda emas 4 oyda semirtirish sirini sizlarga e'tiborlaringizga havola etamiz ya'ni bu qo'ylarimizga berilgan narsa bu bug'doy e, ya'ni oddiy o'zimizda ishlatiladigan bug'doyimiz e, bu qo'zlarimizga har bitta qo'zi uchun 300 yuz grammdan hisob qilinyapti ya'ni har bir donasiga hozir e, bu yerda yigirma sakkizta qo'zi bor va bu qo'zilarimizga uch yuz grammdan berilganda sakkiz yarim kilo har bittasiga bir mahallik rejimi bo'ladi hozirgi paytda bug'doyimizni narxi nechi pul bo'lyapti ge, uch ming so'mga to'g'ri yani, kelyapti kelayaptkan hurmatli obunaschilar bir kilo bug'doyimiz ge, uch ming so'mga to'g'ri keladigan bo'lsa uni sakkiz yarim kilosi ya'ni bir kunlik ertalabki beriladigan yemi uch ming so'mdan ko'paytiradigan bo'lsak sakkiz yarim kiloga yigirma besh ming besh yuz so'm ya'ni yigirma sakkizta qo'yimizga bir mahallik yemi yigirma besh ming besh yuz so'm ya'ni yigirma olti ming so'mga to'g'ri kelyapti ekan endi ya'ni, yani kechki rejimi yigirma olti ya'ni bir kunlik rejimi ellik ikki ming so'mga to'g'ri kelyapti bu qo'zilarimizga endi bundan tashqari siz abediga beda berishingiz mumkin yoki hozirgi paytda uje ko'klamlar ochildi ko'kka haydashingiz mumkin yoki har xil quruq' o'tlar berishingiz mumkin eng asosiysi bu qo'zilarga bug'doy makka yormasi ya'ni makkani drabiлkadan o'tkazilgan holatdagisini ham 300 yuz grammdan hozir mana shu holatdagi qo'zilarga berib tursangiz bo'laveradi e, va bundan tashqari ko'pchilik e, komentariyalarda yozishdi Asilbek somon berib olmaydi qo'yga ge, degan gaplar ham ko'p bo'ldi bu somon hech qanday yem vazifasini hech qanday hech nimani bajarmaydi bu faqatgina qo'zilarimizning qonini to'xtatish sababida somon terib beriladi ya'ni somon bilan keparakni aralashmasini beriladi asosan bu qo'ylarimizni qonni to'q turgandan keyin mana bu bergan yemiz o'ziga singdirishi ozuqani e, tez rivojlantirishiga sabab bo'ladi va bundan tashqari eng kerakli narsa bu qo'zilarimizga hozirgi paytda biz tavsiya berayotgan narsamiz bu miostech preparatini sizlarga tavsiya beryapmiz bu mios preparati qo'ylarni tez vazn olishiga e, ishtahasini ochishiga ya'ni olti oyda emas to'rt oyda semirtirishga yordam beradigan tabiiy oqsildan iborat meo stege preparatini sizlarga taklif qilamiz va muhammad akam bilan birgalikda assalomu alaykum assalomu alaykum hurmatli asalbek uz kanali obunachilari hamda asulbek aka o'zizgat charchayapsizlarmi la bilan rahmat akarahmat xo'sh bu preparatimiz aynan nimalarga yordam beradi o'sha yeb turgan ozuqasini bu yoqqa o'tila qola yeb turgan ozuqasini tarkibidagi vitaminlarni uglevodlarni hamda oqsillarni barcha mikro va mikroelementlarni to'laqonli badaniga singdirib berishga yordam beradi <laughs> va shuni hisobiga yeb turgan ozuqasini o'n e, besh yigirma foizga o'ziga singdirishga yordam beradi u to'laqonli singdirmaydi ozuqasini <laughs> <laughs> e, to'laqonli singdiradigan bo'lsa u matematikaga to'g'ri kelmay qoladi o'shaning uh -huh. uchun e, ochiqchasiga aytish kerak bu narsani va <laughs> nima yana qanday e, foydasi bor aynan hozirgi bahorgi paytda immunitetni mustahkam qilib beradi immunitet ko'tarilgandan keyin umumiy holati qo'ylarimizni qo'zilarimizni uh, yaxshilanadi uh -huh. va o'sish jarayoni tezlashadi Xo'p, muhammad aka yana mana shu e, joyda mana shu bitta savolim bor aka ya'ni hozirgi paytda уже bahor fasl almashyapti hmm. fasl almashayotganda shabadalanish burun oqish hmm. qo'tir kasalliklari har xil uh, misol yuqumli kasalliklar hе qo'ylarda kuzatiladi-da. shularga uh, qarshi misol bu preparatimiz yordam bera oladimi bu narsa Xo'p, bu preparatimizni immunitet ko'tarilganini hisobiga hmm. uh, bunday yuqumli kasalliklar yuqishi pasayadi va uh shuni bilamizki agar yuqqan taqdirda ham osonlikcha o'tkazib yuboradi kasalliklarni uh -huh. Xo'p, endi birinchi o'rinda baribir antibiotiklar bilan bularni лечения qilib ketidan biz m qo'llasak bo'ladi Xo'p, ya'ni hozirgi paytda birinchi bo'lib bularga shabadalanishga qarshi netok ukollarimiz bor har xil ukollarimiz bor shularda penistruplar bor shularni qilingandan keyin necha kundan keyin qilsa bo'ladi 3 kundan keyin bemalol qo'llasa bo'ladi. 3 kundan keyin qo'llanaveradi 72 soat o'tishi kerak va 72 soat o'tgandan keyin qo'llasa bo'ladi endi kelib tushadigan savol bor misol uchun etishadi ki, qo'ylarimizga nechi grammdan qilsak bo'ladi olti oygacha bo'lgan qo'zi qo'chqorlarimizga biz bir millilitr inyeksiya qilamiz uh -huh. va olti oydan o'tganlariga esa biz ikki milllitr inyeksiya amalga oshiramiz endi demak biz bilamizki o'n milllitrlik flakonimizni 5 beshtasidan to 10 tasigacha yetib beradi preparatimiz Xo'p, demak hozir bu qo'zilarimiz ya'ni to'rt oylik qo'zilar muhammad aka e bu qo'zilarimizga 1 grammdan qilish tavsiya beriladi albatta tavsiya <laughs> etamiz 1 grammdan shunda 10 ta qo'ziga yetadi bu bittasi bittasi 10 tasiga yetadi ya'ni hozir uh, misol uchun bnday hisoblaydigan bo'lsangiz hozir mana shu qo'llanadigan bo'lsa mm -hmm. 12 ikki ming so'mdan tushar ekan to'g'ri 12 ikki ming s'mdan to'g'ri keladi har bittasiga uh -huh. endi hali kommentariylarda narxi qimmat ekan degan har xil negativlar bo'ladi bol endi ne negativ har doim bo'ladi har doim bo'ladi shunga deganimki hozir misol uchun siz daromadingizni 6 oyda miniмалка qilib aytganda misol 3 million rasxod qiladigan uh -huh. bo'lsangiz uh -huh. bu dori yordamida siz 4 oyda 2 million yoki 1.5 million so'm rasxod bilan уже mana dori bilan o'sha chiqib ketish imkoniyai to'a to'g'ri to'g'ri evet. misol uchun mana qo'ylarimizni ko'pchilik 6 oy o'rta uh hisobda -huh. uh -huh. boqadida endi bu ushbu preparatni qo'llab bular boqadigan bo'lsa, agar u uh -huh. ular vaqtdan yutishadi uh -huh. daromaddan yutishadi hamda oborotdan yutishadi bu degani 1 yilda misol uchun 2 marta qo'y boqishmaydi bu oborotga tegishli 3 marta boqishadi eakdemak oborotimiz uch barobar bo'ladi to'g'ri bir yilda hurmatli obunachilar ikki marta qo'y boqib misol uchun o'n million daromad qiladigan bo'lsangiz uch marta daromad o'n besh million daromadi bor to'ppa to'g'ri lekin yem tomonlama ham hamma tomonlama эkonomiчный varianti bilan har tomonlama foydali bo'ladi hamfoyi <laughs> hayvon organizmiga foydali ham cho'nchakka foydali uh ham umuman olganda sifatga foydali gap yo'q <laughs> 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 hurmatli obunachilar sizlarga man meostaech preparatini taklif qilaman ya'ni bu meostaech preparati e, sizlarga tavsiya berishimdan sabab chorvadorlar e, uy sharoitida boqayotgan aka ukalarimiz Uh, ya'ni ikki dona boqsa ham to'rt dona o'n dona qo'y boqsa ham qancha boqsa ham bu faqatgina qo'yga emas balki barcha jonzotlarga е qo'llanilsa bo'ladigan bu preparat ya'ni echkilarda sigirlarda uh, mollarda yirik shoxli hayvonlarda barchasiga ujе hozir judayam uh, foydasini bilayotganlar bilyapti man o'zim ham uh, mana shu videoda undan oldingi videoda ko'radigan bo'lsalaring ya'ni o'zimni uyimga echki olgan edim o'sha echkiga ham у qo'llagan edik hozirgi holati va keyingi holati videoda оpisaniyada o'sha videona сылкаsini qoldiraman bemalol o'tib ko'rishlaring mumkin to'ppa to'g'ri qiziqqanlarga pastda nomerlar bemalol aloqaga chiqib operatorlar bilan bog'lanib mana shu dorimizni zakaz qilish imkoniyatiga ega bo'lasizlar keyin yana bir narsa muhammad aka shu zakaz qilishga telegram botimizni ham chiqardik degan edingiz o'sha telegramga kirib turib поискdan bo deb qidirsa chiqadi ya'ni o'zlariga yaqin hududdagi aptekadan olib kelishlari mumkin bo'ladi keling qulayroq qilamiz shu narsani kommentariyaga закрепит qilib qo'yamiz burdaular bemalol ilovani bosib primoy botga o'tib ketishadi bo'ldi bo'lmasa biz kommentariyada yozib qoldiramiz o'sha botni закрепить qilib qo'yamiz bemalol o'tib turib o'sha botdan o'zinizga yaqin hududdagi aptekalardan mana shu dorimizni sotib olishingiz imkoniyati bor ya'ni bu dorimizni hurmatli obunachilar butun o'zbekistonda mana shu botda joy barcha jami aptekalarda narxi bir xil hech qanday qo'shimcha nima olinmaydi faqatgina biz bilan hamkorlikda ish faoliyatini olib borayotgan aptekalarda ha ha tushunarli hurmatli obunachilar bizni kuzatishda davom etinglar biz sizlarga eng sifatli va eng kerakli videolarni chiqarishdan aslo to'xtamaymiz me sog'lom yechimlar agarda zarur bo'lsa hoziroq qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishlari mumkin sog' bo'linglar salomat bo'linglar asalbek uz kanali doimo siz uchun qayg'uradi